Aziz tomoshabinlar, davramizni davom ettiramiz. Bugungi konsert mana shu unutilmas kechamizni navbatdagi mehmoni ustoz san'atkor Bekmurod Jo'rayevni davraga taklif etamiz. Valijon Qodirov qo'shiqlaridan kuylaymiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, hurmatli farg'onaliklar. Bugun ustozimiz Valijon akamni 45 yillik ijodlari uchun biz mana Qashqadaryo qolaversa Toshkent viloyati filarmoniyasi nomidan, Qashqadaryoliklar nomidan tabriklayman. Valijon akamni Qashqadaryoda juda ham muxlislari ko'p. Hozir mana zalda o'tiribdilar, Eshmurodagi Jo'rayev ko'rib turibman, bir 10 ta Qashqadaryolik turibdi. Zalda ko'rdim. Akamni yoshligimizda ashulalarni ijro qilganmiz, hozir qo'limizdan kelganicha. Marhamat. Og'izlar maqtovdan tolmadi, aldoqlarni kuyga solmadi. Bir so'zli yigitlar qolmadi, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Bir so'zli yigitlar qolmadi, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Hey! Qani? Qani yaxshi kayfiyat bilan eshitilmayapti. Sho'xsho! Qani Bahodir aka. Tulporlar botgan yo'q yerlarga, tuyoqlar botgan yo'q yerlarga. Tulporlar botgan yo'q yerlarga, tuyoqlar botgan yo'q yerlarga. Qizlarning hushi yo'q yerlarga, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Qizlarning hushi yo'q yerlarga, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Aytishga arzimas qolgani, tillarim bormaydi tongani. Davrug'im qaytarib olgani, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Davrug'im qaytarib olgani, alpomish tug'ib ber kelinjon, alpomish tug'ib ber kelinjon. Ko'zimga achchiq yosh to'lmasdan, yuragim qonlarga to'lmasdan, yigitlik sazasi o'lmasdan, alpomish tug'ib ber kelinjon, yigit
yigitlik sazasi o'lmasdan alpomish tug'ib ber kelinjon alpomish tug'ib ber kelinjon alpomish tug'ib ber kelinjon Yigitlik sazasi o'lmasdan alpomish tug'ib ber kelinjon alpomish tug'ib ber kelinjon. Bekmurodjonga qarsanglaringiz bo'lsin. Guldiroz qarsakilari. Rahmat. Sog' bo'linglar. Tashakkur. Ustoz, yuzlariga kirib yuring. Sog' bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Do'stlarimiz bilan birgalikda yoningizda bo'laylik. Sog' bo'ling.